İki büyürek işlemedi her üç gün ya. İki tane farzandım var, bir oğul bir kızım var. Şulanı baktıya şükür bir soğumam bulup ayağa yürse. Şundan başka baktığımız yok doğrusu. İki yıldan, üç yıldan beri köp azap yediler. Büyürelerini almıştıramız dese özümüzden donor çıkmayaptı. Kongruhumuz doğru kemiyaptı hiçbirimizde. Hatır kilavuz bu mesela mazalar koçup şişir, yot olmay, nafasları sıkı, ağırı bir adı. Hazır hamma cöylerim ağırıydı değil mi? Hamma cöyüm kakşak ağırıydı deyip. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida Ravot qishlog'ida bir Sherzod akamizdan xabar olgani keldik. Ya'ni og'ir kasal yotibdilar. Hozir video davomida barcha ma'lumotlar aytib o'tiladi. Kim ehson qilmoqchi bo'lsa, karta raqamli hammasi qo'yiladi. Ehsonga agar imkoniyat bo'lmaganlar duo qilib qo'yasizlar, akam sog'ayib ketsinlar. Mana xabar olgan keldik, video davomida barcha ma'lumotlar aytib o'tiladi. Telefon raqam qo'yamiz, karta raqam qo'yiladi. İmkon darajasida siroshniroq, shuning uchun ahvollar og'irroq, shuning uchun harakat qilamiz, imkon qadar yordam qilishga duo qilib qo'yamiz. Kommentariyada fikrlarni kutamiz. Kim qayerdan ko'rsatayotgan bo'lsa, barchaga omad, sog'lik, salomatlik, kuch-quvvat tilaymiz. Videoni oxirigacha ko'ring, do'stlarga ulashing. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, saxovat pesha insonlar, vatandoshlarimiz. Shu hozirgi vaqtga bizani oilaviy sharoitimiz juda yomonlashib qoldi. Xo'jayinimlar ikki pochka ishlamaydi. Ikki yildan o'tdi, uchinchi yilga ketdi. Uch yildan beri shu diagnoz qo'yilgan akaga surunkali glavya nefrit deb tashxis qo'yilgan. İki buyrak işlemedi. Her üç günge diyalizge borup şu kon tozalatıp gelinadı. Unga mablag' ishlatiladi. Unga mablag'lar ham anchayna ketib qoladi. Haftaya şu iki marta, üç marta olamiz. Her diyalizimizge 200 ming, 300 mingdan ketib qoladi. Anchagina ketadi. Her bitta dorilari qimmat turadi hammasi. Her bitta organizmni o'zining ukol dorilari bu. Yotib ham davolanadilar, faqat yo dializ bilan bo'ladimi? Yo, yotib ham davolanadilar. Gemoglobin tushib ketadi. Oshqozonlar ya, jigarlar ya, nagruzka beradi, kasalliklar kelib chiqadi o'zidan o'zi shu buyra ishlamagandan keyin. Buyradan tashqari ham bir buyraydi o'zi emas, bir dializ emasda. Boshqa ka buyra ishlamagandan keyin boshqa organizmlarga ham zarar yetkazaveradi. Shuning uchun hamma organizm uchun ham davolanib turadilar-da. U davolanmasdi, iloji yo'q. Davolanishlar juda yuqori yuridilar. Faqat parvarish shu mablag' kerak, ko'rinib turish kerak-da. Shunda ya, doktorlar ko'rinib turish kerak. Nima deydi? Buyraklarni almashtiramiz desa, o'zimizdan donor chiqmayapti. Qon guruhimiz to'g'ri kelmayapti hech birimizda. Imkon qadar mana imkon qadar yaxshi insonlar juda ko'p xalqimizga juda anavolar musofirlik yurtida aka-ukalarimiz yordam qilish imkon qadar shu akamizga qo'llagancha yordam qilaverasizlar. Manzillarni hammasini karta raqam qo'yamiz. Shu operatsiya qildiramiz desa Hindistonga yo Tojikistonga bo'ladi deyapti. Juda katta summa bo'lyapti, uni so'rashyapti. $20,000 undan sal ko'proq shunday ketadi deyapti. Imkon qadar kimda kim ana qilsa hisoblaganmi yo faqat operatsiya o'zi shuncha narx hisoblanadi. Operatsiyani o'zi donor olib boriladi bu yerdan. Donor eltiladi. 20 ming atrofida. 20 ming ko'proq ham ketib qoladi. Endi Hindistonlar baribir anovi operatsiyasi ular garantiya beribdi-yu, lekin mablag'iz bo'lsa borib qildirib kelishga mablag' yo'qda shu. Shu saxovat pesha insonlarimiz bu hamma musofirga yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa qo'llaringizdan kelgancha yordamlaringizni ayamanglar. Ikkita farzandim bor, bir o'g'il bir qizim bor. Shularni baxtiya shukr bir
sog'omon bo'lib oyog'iga yursa, Bilər, bilərlər nasib bilsin. Yordan xoşa. Musafir deyilgən shundan başqa kattalarımız var. baxtimiz yo'q edi to'g'risi. 2 yildan, 3 yildan beri ko'p azob yedilar. 3 yıldan beri fakat par varış ha sizdeki Shunday ya. aka. Bu Doim parhezgalar. Shunday Allah bo'lib şükür da nasip yuriydilar. etsin. Hani yordam kılaman degen aka ukalarımız köp video çıkardın deyişadı bana. Cuma günü bugün 17 fevral 2023 yıl. Qashqadaryo kasb tuman Ravot qishlog'idagi akamiz ana xabar olgani keldik. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Savob uchun imkon darajasida azizlar qo'ldan kelgancha yordam qilsangiz juda ham xursand bo'lardik. Mana nima deydi? Duo qilib qo'yasizlar. İmkon darajasida kim mablag'i bo'lsa mana raqamlar qo'yiladi. Telefon raqam bemalol telefon qilib hol ahvol so'rashlaringiz mumkin. Akamizga yordamlaringiz ayamasla degan umid tarzı azizlar. Kim qayerdan kuzatayotganmiz sog' omon bo'lsin. Akamizga ham shifo tilab qolamiz yana. İmkon darajasida yordam qilsangiz juda ham xursand bo'laylik. Shunday bo'lib qoldi. Qanday ana 3 yildan beri. bo'lgan buyrak davrina bo'lgan birinchi. Buyrak davrina bo'lgan, davrina ko'tarilib yurgan, bilmagan bizda. Ha, oddiy buyrakka og'riq bildirmaydi. og'riq bildirmagan, hech ham bir Ha. joyim og'ridi demaganlar-da, qurilishga ishlaydilar o'zlari. Ha. Bir joyim og'ridi demaganlar hech ham. Keyin birdan shu nagruzka tushgan, og'ir tushgan buyrak ish faoliyatini birdan to'xtatib qo'ydi. Davolandilar, boshqa qildilar, bundan oldin bar foyda qilmadi, buyrak to'xtab qoldi birdan-da, shishib ketib shu dializga tushib qoldilar-da. Yaxshi bo'lib ketadi nasib bo'lsa. O'shandan keyin davolanish, shukurlik bo'lgan. Ha. İmkon qadar mablag' bo'lgan payt ko'rsatilgan. Shunday ya, 1 yilga 2 marta, 3 marta davolanib turishlari kerak. Mablag' o'zi Kamiga yetgan 1 yilga payt. 3 marta, haftaga ham Ha. 2-3 marta borib kelinadi. Dializga, dializ bormasalar bo'lmaydi-da. Buyrak U nima ishlamaganlik. qiladi? Qonni anaqa qilib beradi, Ha, filtrlab beradi. peshob Ha. tanaga tarqaydi. Ha, o'shani Peshob tozalab chiqmagandan anaqa qilib turadi. keyin Apparat tanaga qo'yilgan tarqib. tek bolardi qo'llari. Ha, qo'llariga fistula qo'yilgan, har 3 kunda o'shandan dializ oladilar. O'sha qonni filtrlab, qonga ketgan peshobda zaharni tozalattirib kelamiz. Bo'lmasa mazalari qochib, shishib, yotolmay, nafaslari Og'riq siqib, beradi. og'riq beradi. Hozir hamma joylarim og'riydi deyilla. Hamma joyim qaqshab og'riydi deb. Anaqa yotolmaydilar. Kechalar tikka turib, hansirab yotolmaydilar. Yaxshi bo'lib ketadi nasib. Azizlar imkon qadar harakat qilamiz, yordam beramiz. Akamizga qo'ldan kelgancha mana kanalimizda ilk videolardan juma kuni chiqardik. Mana 2023 yil 3 yildan beri qo'ldan kelgancha yordam qilamiz azizlar. Telefon raqam karta qo'yamiz. Aloqaga chiqasizlar. Bemalol hol ahvol so'rab akamizdan manzillarni aytib o'tib ketamiz. Hammaga rahmat.